2018 yilda ishlab chiqarilgan, zo'r holatda, oxirgini, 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 последний герой deydi hali kinoda. Последний герой Matiz mana shu bo'ladi. 2018, to'rtta yumshoq baloni, holati yaxshi. Moshinani olasan, minasan degan moshina. Tayyor. Ismi Propanli, to'g'rimi? Propanli. Bilashga Propanli dedi, hayron qoldim-da. Bir ming, 1,5 ming puli bor odam aloqaga chiqsa, mana shuni kreditdan qilib berilaverar ekan. Bu kredit bemalol chiqadi-da bunga. Besmi bu? Ya pes, bes ha bu, to'g'ri. Bes, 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 to'g'ri. Qayda propani bor ekan. Mana shu накидка lari bor ekan, bitta, ikkita, bitta губка bor ekan. Uydan sovuq chiqayotgan joyi bo'lsa, hech фольга ham bor ekan. Xo'p. To'rttali motor, rul gidravlika, konditsioner, propan, hamma yo'g'i joyida. Moshinani olasan, minasan degan mashina. 2018-yil, men 1,5 million puli bor odam bo'lsa, kreditdan qilib berilar ekan, naqd pulga 4 mingdan o'tib ham beraman deyapti. 2018, 4 ming kami bor. Layk bosib, obuna bo'lib, ekran bilan aloqaga chiqib olasiz, yangi kanalga obuna bo'lib, sizni kutib turibmiz.